Zamonaviy ko'rinishdagi keng va ravon avtomobil yo'llari har bir mamlakat taraqqiyotida muhim o'rin tutadi. Bugungi kunda Navoiy viloyatida ham tor notekis yo'llar keng va ravon ko'chalarga aylanmoqda. Jumladan viloyatda 2022-yil davomida davlat dasturlari doirasida 1112 km uzunlikdagi avtomobil yo'llarini qurish, rekonstruksiya qilish va ta'mirlash ishlari amalga oshirilmoqda. Mazkur jarayonlar bilan yaqindan tanishtirish maqsadida O'zbekiston jurnalistlari uyushmasi Navoiy viloyati bo'limi hamda Navoiy viloyati avtomobil yo'llari bosh boshqarmasi hamkorligida ommaviy axborot vositalari vakillari uchun press-tur tashkil etildi. Dastlab jurnalistlar Navbahor tumanida joylashgan asfalt ishlab chiqarish zavodida bo'lib, qizg'in ish jarayonlarining guvohi bo'lishdi. Asfalt zavodimiz 120 tonna soatiga ishlab chiqarishga mo'ljallangan. Kunlik 600-700 tonnagacha tayyor mahsulot yetkazib turamiz. Ishlab chiqarishimizga 9 ta xodim hozir ishlaydi. Ishlab chiqarish jarayoni bizda laboratoriyadan kelib, laboratoriya har mana chiqarayotgan bo'linimizdan olib, yuzlari keyin laboratoriya sifat nazoratini, pasportini har ishlab chiqargan bo'linimizga berishadi. Joriy yilda mana shu ishlab chiqargan asfaltimizdan mana aeroportdan M37 dan Navoiy shahrigacha bo'lgan qismiga 2 kilometrga asfalt tayyor mahsulot berdik. Ki mana shu yuzimizni tumanda ichki yo'llarga hozirgi jarayonda to'g'ri keladigan mahsulotlarni yetkazib berib turibmiz. Shuningdek, ommaviy axborot vositalari vakillari Navoiy yo'l ko'kalam unitar korxonasiga qarashli ko'chatxonada bo'ldi. Bu yerda 5000 tubdan ziyod manzarali daraxtlar yetishtirilmoqda. Ushbu ko'chatxonamiz Navbahor tuman Qarajon MFE hududida joylashgan bo'lib, 2-2 gektar tashkil qiladi. Ushbu ko'chatxonada 50 ming tubdan ortiq ko'chat parvarishlanadi. 30 turdagi ko'chatlarimiz mavjud. Xususan ignabarglardan Eldar sasna, Venger archalari bor, Xetter, Stirka, Yasen, Qayrag'och, Yaponsk saforalarimiz bor. Kuz va bahor mavsumiga tayyorlanyapmiz. Kuzgi mavsumda 26700 ta ko'chat ekishimiz kerak avtomobil yo'llari yoqalariga. Bundan tashqari Nurato tumanida ko'chatxonamiz mavjud. 20 gektardan iborat bo'lib, ushbu ko'chatxonamiz u yerga 250 mingdan ziyodroq ko'chat parvarishlanyapti. Xaturchi tuman ko'chatxonamizda 45 mingga yaqin ko'chatlarimiz bor. Qayd etish kerakki, prezidentimizning 2022-yil 18-maydagi sement beton qoplamali avtomobil yo'llari tarmog'ini kengaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga asosan Navoiy viloyatida 130 km sement beton qoplamali yo'l qurilish belgilangan bo'lib, 98 km yo'l klaster usulida, 32 km yo'l esa obod qishloq dasturi doirasida amalga oshiriladi. Jumladan siz tasvirda ko'rib turgan Burqut mahallasida ham ichki xo'jalik yo'llari klaster usulida sement beton qoplamasi qo'yilmoqda. Hal bugün kunda 32 kilometr obod qishloq dasturi doirasida rejalashtirilgan ishlardan biz 27 kilometr qismini bajarib bo'ldik. Qolgan 5 kilometrni mana shu 15 oktyabrgacha to'liq tugatib, foydalanishga topshirish rejalashtirilgan. Klaster usulida ham hozir bugun kunda 16 kilometr ishlab bajarildi. Hozir turganimizda ham turgan hududimiz Navbahor tumani Burqut mahalla fuqarolar yig'inda ishlar amalga oshirilyapti. 250 markada 16 santimetr qalinlikda mana shu ichki yo'llarni sementa beton qoplama bilan qoplash ishlari rejalashtirilgan. Buni asosiy afzalliklaridan biri, birinchi navbatda bizada asfalt beton qoplama qurishda bitum mahsuloti asosan chet el valyutasi hisobiga import qilinadi. Bunda import ketadigan valyuta hisob qilib qolinadi. Ikkinchisi, sementa beton qoplamali yo'llarni xizmat muddati asfaltda beton qoplamali yo'llarga nisbatan ko'proq muddat xizmat qiladi. Press-tur jarayonida ishtirokchilar Arabxona mahallasidagi ichki yo'llarni shag'allashtirish ishlari bilan ham yaqindan tanishdi. Ma'lumotlarga ko'ra, viloyatda Obod qishloq va Obod mahalla dasturlari doirasida 112 kilometrdan ziyod yo'l shag'allashtirishi rejalashtirilgan bo'lib, sektor rahbarlari va mutasaddi tashkilotlar bilan hamkorlikda 580 kilometr tuproq yo'llari shag'al qoplamasiga o'tkazilmoqda. Endi oxirgi yillarni oladigan bo'lsak, ana shu yo'l sohasida ham bir qator ishlar amalga oshirilyapti. Masalan, biz oldin ilgarilari viloyat bo'yicha bir yilda 340 km yo'llar ta'mirlanadi. Hozir oddiygina 2017-yilda oladigan bo'lsak 120 km chiqqan bu ko'rsatkich. 2018-yilda 470 km, 2019-yilda 534 km, 2021-yilda 780 km. Bu yil 2022-yilda hozir 902 km ichki xo'jalik yo'llarida ta'mirlash ishlari amalga oshirilyapti. Mana shu boradigan yo'llar maktabga boradigan yo'l. Mana shu yerdan maktab bolalar loy kechib yozda changda yurgan. Hozir mana ish jarayonini ham ko'rdingizlar. Hozir katoklar bilan zichlab suvlar sepilgandan keyin yaxshi sifatli shag'al yo'lga aylantirilyapti. Uzoq vaqtdan buyon xalqimizni qiynab kelayotgan muammolarimiz bor edi. Bu ham bo'lsa mana ichki yo'llarimiz. Bugun Arabxona mahallasida mana shu mavjud bo'lgan nosoz ichki yo'llar ta'mirlanmoqda. Xalqimiz bundan rozi, minnatdor. Chunki mana shu yo'ldan jajji bolalarimiz maktabga qatnaydi. Albatta biz erta mavsumida ham bemalol maktabga borib kelish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Men fursatdan foydalanib
mahalla raisi sifatida mana shu ishga boshqosh bo'layotgan aziz insonlarimizga, avvalambor muhtaram yurtboshimizga, butun arabxona xalqi nomidan minnatdorchilik bildiraman. Aytish kerakki, tumanda yo'l so'zlar tomonidan olib borilayotgan ushbu qurilish ta'minlash ishlari avvalo aholiga yanada qulaylik yaratib, turmush farovonligini yaxshilashda muhim ahamiyat kasb etmoqda. 88 ga kirdim. Mana shu ko'chada qatda berdim. Mana shu yerga suv qo'yganman, ikkovonga. Mana shuncha yildan beri shu yo'l yozda chang bo'laydi, qishda loy bo'laydi-da. Mana maktablar o'tadi, qaytadi. Arası uzoq. Mana yo'lni qilyapmiz, juda xursandmiz. Yo'l agar davom bo'ladigan bo'lsa, yo'lovchi ham, o'sha haydovchi ham aytaylik, o'sha manzilga esonmay yetaveradi. Bu bevosita yo'llarni obodligi va o'sha yo'llarni ravonligi bilan bog'liq. Bugun mana shu Navoiy viloyati avtomobil yo'llari bosh boshqarmasi hamda O'zbekiston jurnalistlari ijodiy uyushmasi Navoiy viloyati bo'limi hamkorligida tashkil qilingan press-tur doirasida ham bugun viloyatimizda o'sha jurnalistlari yo'l sohasida viloyatimizda amalga oshirayotgan islohotlar bilan yaqindan tanishish imkoniyatiga ega bo'lishdi. Yana bir narsa alohida aytmoqchimanki, bugun Navoiy viloyatida umuman yo'l sozlarimiz tomonidan juda katta ishlar amalga oshirilyapti. Buni biz o'zimiz ko'zimizdan ko'rganda ham guvoh bo'ldik. Yana bir narsa aytish kerakki, Navoiy viloyatini yo'llari uzunligi bo'yicha respublikamizda eng yetakchi hududlardan biri hisoblanadi. Eng o'sha olis hududimizga ham o'sha boradigan yo'llar bugun ravon va xalqimiz uchun bir qulay shaklga keltirilgan. Mazkur press-tur doirasida matbuot anjumani ham tashkil qilindi. Matbuot anjumanida viloyat avtomobil yo'llari bosh boshqarmasi rahbari tomonidan jurnalistlarni qiziqtirgan savollarga atroflicha javoblar berildi. Alohida aytmoqchimanki, bugun bu islohotlarni yoritish, bu islohotlar bilan jamoatchilikni tanishtirish jurnalistlar oldida turgan asosiy vazifalardan biri hisoblanadi. Albatta, yo'l qurgan insonlar hamisha elning duosini olishgan. Press-tur doirasida jurnalistlar birgina Navbahor tumanidagi yo'lsozlar mehnatini yaqindan kuzatib, xalqimiz uchun zamonaviy ko'rinishdagi yo'llarni qurayotgan mazkur tizim ishchi xodimlari chindan ham mashaqqatli va sharafli kasb egalari ekanligiga amin bo'lishdi.